Yengil bayramı ham o'tdi. 8-inch mart ham. Bunda biz nega maktabga bormayapmiz? Bu sizga oddiy ta'til emas. Bu hammamiz uchun muhim topshiriq. Shunday ekan, barchamiz virusga qarshi qurollanishimiz kerak. Koronavirus haqida. Bolalar yaqinroq o'tira oling, kattalar ham. Koronavirus bu kichkinagina maxluqcha. U juda ham yaxshi bekira oladi. Biz uni faqat mikroskop orqali ko'ra olamiz xolos. U juda tez yuguradi va juda yaxshi sakraydi. Har sakraganda yangi maxluqchalar tug'ilaveradi. Biz bunda vahimaga tushishimiz kerakmi? Yo'q, chunki doktorlar, olimlar va bizga o'xshagan bolalar virusni yer yuzidan quvib chiqarish uchun qo'limizdan kelganini qilamiz. Shifoxonadagi doktorlar bemorlarga g'amxo'rlik qilishyapti. Laboratoriyadagi olimlar esa uni yengish uchun yangi dori ustida izlanishmoqda. Bolalarchi, biz uchun alohida topshiriq bor. Birinchi qoida: koronavirusdan umuman qo'rqmaslik kerak. Biz kuchlimiz. Ikkinchi qoida: rukolashni bas qiling. Koronavirus asosan qo'llarimizda o'ynab yuradi. Shunday ekan, barmoqlaringizni og'zingizga solmang. 4-chi qoida: agar aksirmoqchi bo'lsangiz, apcha, apcha, apcha. Yoki burningiz oqayotgan bo'lsa, bir martalik salfetkadan foydalaning. Va axlat qutisiga tashlang. 5-chi qoida: doim qo'llaringizni yaxshilab sovun bilan yuving. 1 2 3 4 5 6 7 20. Mana shu 5 ta qoidaga rioya qilsak, koronavirusda umuman imkon qolmaydi va ta'sirim bo'ladi. Agar qaysidir o'rtoqlaringiz bu qoidaga rioya qilmayotgan bo'lsa, unga ham koronavirusni qanday yengish mumkinligini tushuntiring. Xayr-xayr do'stlarim, topshiriqni albatta uddalaysiz.